Ismim Hoji Akbar. Mening yangina videolarimga xush kelibsiz. Bugun biz boy va kambag'al o'yinini olamisni boshladik. Boyota. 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 Qaliysiz. Chiq, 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 bor. Boyota, bitta gap bor, baqa keling. Nima? Boyota, qandaysiz? Yaxshiman. Hali ishga ketmadingizmi? Yo'q, yo'q. Boyota, menga ish bo'lsa ayting. Ish bor, ketdik. Kir. To'xta. Nima ish ekan, boyota? Buncha sassiqsan. Qaysi ish? Hozir aytaman. Oho, buncha sandiqingiz-ku, ko'raymi bittasini? Yo'q. Bo'ling axir. Ma Qornim juda ham ochib ketdi, biror narsa berasizmi? Ma olaman. Ma ol. Ovqatni. Mening ishim boshlandi, men ketaman. Xayr. Derazalarni artib, hamma joyni chiroyli qilib qo'yaman, xo'pmi? Aha, bo'pti. Men ketdim. Do'stlar, boyota ketdi. Bundan foydalanib sandiqlarini tutamiz, ketdik. Qani bir ko'raychi. Oh my God. My God, o'zimga olib olaman. Bunisini ko'raylikchi. Ha, yo'q. Bunisini ko'raylikchi. Oho. Mana busini ham o'g'irlayman. Bildi do'stlar, endi sekin atam. O'g'ri, ber shuni. Do'stlar, do'stlar, ekstremal bilib, do'stlar, uyimga berkinishim kerak. O'g'irlaganimni bilib qo'ydi. Hozir Makkaga kel. Menga ber chuvimni. Qani? Boyota, sizdan uzr so'rayman. Boshqa o'g'irlamayman, ozgina ovqat bilan pul bering. Uyimni qarang, zax bosib sasib ketgan. Ohoy. Ma ol. Biror narsa bering, sadaqa ol. qiling. Ol. Men ketdim. Rahmat, to'xtang. Ha. Boyota, boyota, ikkalamiz biror o'yin o'ynaylik. Ha. Berkirmachoq. Yo'q. Sen sassiq bilan ishlamayman. Men sen sassiq bilan ishlamayman. Boyota, to'xtang, men ham kiray. Bor. Yo'qol uyingga. Men. Do'stlar, boyota meni kirgizmadi. Shu video 10 ta layk yig'sa, keyingi qismini chiqaramiz. Layk bosinglar.